Limfa tugunlari shishi qachon xavfli? Limfa tugunlari shishi infeksiya hisobiga keladi. To'rtta protsess bor. To'rtta infeksiyalar stafilokokk hisobiga keladi. Revmatizm hisobiga keladi. Immunitet tushib ketgan hisobiga spidda ham keladi hattoki. Bu jarayonda asosan nima bo'ladi? Immuniy sistema ishlamayotgandan birinchidan yo'g'on ichi va ingichka ichida limfa zastoy bo'layotgandan belgi hisoblanadi. Demak, limfa tugunlari shishyaptimi, ustli narsalarni olib tashlash kerak. Demak, bo'lishi mumkin bu laktoza neperenosimus degan, ya'ni ustli narsalarga reaksiyasi bor bo'lgan o'sha laktoza organizmda parchalanmayotganidan va mijozga ko'payib ketayotganidan, limfa zastoy, ya'ni mijoz degan narsa bor, o'rgatyapman, 4 xil mijoz, issiq, sovuq, ho'l, quruq mijozi joyi almashib qolganda, ingichka ichikning funksiyasi buzilishidan, immunitet tushib ketayotgandan, to'rtta infeksiyadan kelayotgan bo'lishi mumkin.